meni otim hamidullo inonshtab taxallus qilaman afg'oniston foriyo viloyatidan bo'laman hozir esa turkiyada yashayman ikki ming o'ninchi yilga afg'oniston foriya viloyatidan turkiyaga o'qib omoskeldim sokar universitasiga siyosat bilimi va komunitini o'qib tugatdim hozirga esa yuksak eson istanbul tijorat universitasiga o'qib turganman turkiston tarjimonlik sherimiz bor u yerda afg'onistondan kelgan vatandoshlarimizni ishlarini hal etish uchun yordam beramiz bundan tashqari ham e, ijtimoiy harakatlarga qiziqaman juda ham uni yoniga turkiston e, o'quv kultur va yordamlashma uyushmamiz bor seminarlarimiz borshu yerda afg'onistondan kelgan o'quvchilarni bu yerga keltirib seminar berdiramiz va kulturimizda <laughs> turk dunyosi bilan tanishtiramiz va <laughs> turk dunyosiga bo'lgan festivallarga qatnashamiz <laughs> va xalqimizni kulturini farhangini tanishtiramiz albatta afg'onistonda biz borib faoliyat qilmoq istaymiz albatta afg'onistonga borib siyosatimizni o'qigan narsalarimizni siyosatga qatnashmasak ham bilim yurtiga borib dars bermoq istaymiz va bu yerdagi o'rgangan sistemlarimiz duzanlarimizni og insonlarga axtarmoq istaymiz so'nggi paytlarga davlat bilan va tolibonlar bir araga kelgani bizni juda ham xursand qilgan edi bu tafavumlar almashmalar juda ham xursand qilgan ediki chunki o'sha karyerli insonlarga qadri insonlarga o'sha elit insonlarga o'qigan insonlarga fursat toliladi fursat beriladi shu fursat muayyo bo'lgan fursatlar nima bo'ladi yoshlarni iste'dodini bilgisini o'rtaga qo'yadi afg'onistonda bugun bir davlat demokratsia bir davlat kelsa bugun bir davlat iki tuzgun bir asosiy qonuni asosiga tadbiq qolayotgan bir davlat kelsa albatta biz bu yerga mojir bo'lib qolishda niyatimizni o'qib o'qimoq uchun keldik u yerda afg'onistonda yoshlariga bir narsalarni axtarmoq uchun keldik ammo mutasiffona deb aytishimiz kerak afsus bilan aytish kerakki hozirgi so'nggi natijalarni ko'rib turibmiz natijalar ya'ni qoniqarli bir natijalar qo'lga kelmayapti qoniqarli <San> natijalar bizni juda ham xavotirlanyotibdi hozirgi ko'rib turganingizdek afg'onistonda urush juda ham ko'p yoshlar va kattalar oilalar bir biridan ayrilib qolyapti uysiz bo'lib qolyapti insonlar joysiz bo'lib qolyapti insonlar o'ylaridan ko'chmoq majburiga bo'lib qolyaptilar davlatga qarshi ishonchsiz işans, xalq ishonchsizlas boryapti E, bizni elitlarimiz o'qivchilarimiz va katta siyosatchilarimiz va e, jurnalistlarimiz o'zlarini e, e, afg'onistonga e, ya'ni huzurli afg'onistonga amniyatli va guvanlar his etmaydilar u i'zidan ulkani ham e, ba'zi insonlar tark eyotibdi afg'oniston vaziyatini bugundan yaxshiroqqa toshmoq uchun shu e, tolibonlar muzokarasi va davlat orasiga boshlangan muzokara yaxshi bir fursatdir ufursat tilloyni ham biz qo'ldan bersak bizga bir daho demokratik bir davlat bir daho ham tuzgin bir davlat qo'limizga kelishi mumkiniyot yo'q ko'rinadi butun afg'oniston xalqi bunga zoyat beradi qonlar ko'proq to'kiladi anun uchun davlat va davlat arboblarimiz va el insonlarimiz nhbagonlarimiz hammasi bir araga kelsin va xalqimizni qurtarish uchun davlatimizni qurtarish uchun tolibonlar bilan muzokarani jiddiroq olib va uni so'nishlandirsinlar so'nichi ham xalqimizni manofisiga bo'lsin shaxsiyatlarni manofisiga bo'lsin men afg'oniston jumhur boshlig'i bo'lsam afg'onistonda uch poyasi bor uch poya qatib to'xtagan qazoya ijroya muqadnam bu uch narsani todil va barobar tutish kerak bir davlat yo bir mamlakatga yolg'izgina bir millat tek millat yashamaydi boshqa millatlar ham yashaydi o'sha millatlarni ayni ko'z bilan qarash kerak ayni qonunga yassak ayni insonlarga yecharli bo'lsa o'sha millatga boshqa millatga ham o'sha narsa yecharli bo'lsa man sizga bir o'rnak bersam masalan boburlar imperatorini zamoniga boburlar imperatori zamoniga din til va rang hech birisini farq bermaydi yolg'iz nimani tushunaydi bilasizmi yolg'iz tushunayotgan narsalari xalqni huzuri bormi xalqni guvanligi bormi xalqni amniyati ergami xalq shu mening iqtidorimdan meni qudratimdan meni oteretamdan rozimi deb o'ylaydi birisi buddizm birisi islom birisi yana bir boshqasi har narsaga topayotgan insonlar bor ammo davlat bo'lib davlatli inson nima qiladi bularni ayri yetmaydi hech birisini ayrim ayrimjilik qilmaydi hammani nima bo'ladi davlat o'z ko'z bilan ayni ko'zga ko'radi insonlarni bir ko'zga ko'radi uning uchun ham afg'onistonga men agar jumhur e, e, boshlig'i bo'lsam insonlarni rangini dinini tilini mazhabini hech birisini ayrit etmasdan hammani ayni ko'zga barobar va qonunni vasha imoil yeriga keltirish uchun mijodlar beraman uning uchun ham xalq davlatdan va hukumatdan rozi bo'ladi davlat ham kuchlanadi va xalq ham huzur ichiga bo'ladi o'zini huzur ichiga va amniyat ichiga his etadi buning uchun davlatlar ham da foyador qoladi yoqqa